Dasturimizdan o'rin olgan hozirgi lavha Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan taqdim etilgan bo'lib, unda o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida aniqlangan korrupsion holatlar haqida so'z boradi. Korrupsiya fuqaroning davlat vakili bilan ma'muriy munosabatlari ma'no mohiyatini o'zgartiradi va jamiyat uchun ham, davlat uchun ham salbiy oqibatlarga sabab bo'ladi. So'nggi yillarda mamlakatimizda korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashishga davlat va jamiyat qurilishining barcha sohalarida korrupsiyagen omillarga chek qo'yishga qaratilgan amaliy islohotlar hayotga joriy etilmoqda. Ammo sholi kurmaksiz bo'lmagani kabi oramizda nafsini jamiyat taqdiridan ustun qo'ygan shaxslar hali ham uchrab turibdi. Xususan Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departament bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Buxoro shahrida joylashgan geodeziya va topo xaritalar tuzish bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari mahalliy qurilish firmasiga qarashli 701 metr kvadrat bo'lgan yer maydonida ko'p qavatli uy qurish uchun arxitektura rejalashtirish topshirig'ini vakolatli tanishlari orqali tayyorlatib berish evaziga 25 ming AQSh dollari talab qilib oldindan 12500 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, arxitektura rejalashtirish topshirig'ini tayyorlab berish evaziga 5000 AQSh dollari olgan vaqtida uning viloyat qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi bosh boshqarmasida bo'lim boshlig'i lavozimida ishlovchi mansabdor tanishi ham ushlandi. O'zbekiston sud boshqaruvchilari assotsiatsiyasining Samarqand viloyati bo'limi sud boshqaruvchisi Samarqand shahar iqtisodiy sudining hal qiluv qarori bilan Samarqand tumanidagi xo'jalik mollari savdosi bilan shug'ullanuvchi oilaviy korxonani tugatish boshqaruvchisi etib tayinlanadi. U korxona faoliyatini tekshirish davomida amaldagi qonun hujjatlari talablarini buzgan holda 1 milliard 916 million so'm boshqa shaxslarga moliyaviy yordam sifatida o'tkazib yuborilganligi holatini aniqlaydi va ushbu pul mablag'i qaytarilmasdan korxonani bankrot deb e'lon qilish masalasini ijobiy hal qilib berish evaziga 1200 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti va ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda sud boshqaruvchisi so'ralgan pul mablag'ini olgani vaqtida ushlandi. Bu kabi qonun buzilishi holati Buxoro viloyatida ham qayd etildi. Jumladan, O'zbekiston sud boshqaruvchilari assotsiatsiyasining viloyat bo'limi sud boshqaruvchisi G'ijduvon tumanlar aroq iqtisodiy sudining hal qiluv qarori bilan Shofirkon tumanidagi bino inshootlarini qurish va ta'mirlashga ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatni tugatishga mas'ul etib tayinlanadi. Lekin u mansab mavqeini suiiste'mol qilgan holda jamiyat rahbarini ishonchiga kirib, aldov yo'li bilan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti tomonidan qayta tekshiruv o'tkazilmasligi hamda davlat reyestridan chiqarishda sud va soliq idoralaridagi mansabdor tanishlari orqali yordam berish evaziga 1000 AQSh dollari talab qilib, muqaddam 200 AQSh dollari oladi. Sud boshqaruvchisi qolgan 800 AQSh dollarini olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va prokuratura organlari xodimlari tomonidan ushlandi. 2023 yilning sentyabr oyida Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchi tomonidan yetkazilgan zarar qoplanganligi bois joriy yilning yanvar oyida Zafarobod tuman sudining hukmi bilan unga nisbatan 18 oy muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlanadi. Jizzax shahrida faoliyat yurituvchi advokatlik byurosi rahbari esa o'zining himoyasida bo'lgan mazkur sudlanuvchining qarindoshlaridan muqaddam shartnoma asosida 5 million so'm, shuningdek, shartnomasiz 4900 AQSh dollari olgan bo'lsa-da, ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlanishida go'yoki huquq-tartibot idoralaridagi tanishlariga pul berganligini ro'kach qilib, yana 3000 AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ushlandi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.